Alaykum. Sizlar bilan o'sha Pluton UDFGH, haqiqiy ismim Ulug'bek. Ko'pchilik bilsa kerak, yuzimni ham ko'rganlar bor. Roblox 15 minutlik qaysi o'yinni o'ynayman endi? Bularni ochib chiqish kerak. Hozir qaytaman. Men akkaunt ochib oldim. Endi nima o'ynaymiz? Bari Press o'ynaymiz. Nimani ham o'ynardik? Birinchi navbatda shuni o'ynar deyishgan shoirlar. Qaysi shoir aytgan bilmayman. Hozir sizlarga rekord turishni o'rgataman. Rekord masalan, rekord 11 minut 13 sekundda yutib tashlaymiz. Yani bariga kirib ko'rsanglar, vo, mana Ulug'bek ekan birinchi o'ringa kelgan. Ulug'bek aka zo'r deyishlar. Agar mendan katta bo'lsalaring uzr. Endi kichkinalar ham ko'rishi mumkin. Hozir boshlansin. Yo'q, men emas ekan. Yo, what the fuck? Yo'q. Mana shu video 5 ta like yig'sa, mana shuni qanaqadir o'zga sayyoralik versiyasini o'ynayman. Unaqa qilmadi, video olayotgan paytimda. Redmi'ning asosiy odati shuda o'zi. Sabr, sabr, sabr. Da, menimcha hech nima bo'lmadi. Play bosamiz. Nega bu загрузка bo'lmayapti? Kallamni sal pastga qo'yib, o'zim o'tgan safar eshitmay qolibdi. O'shanga o'chirib tashladi. Mikrofon ishlamayapti ekan. Da. Buni har xil narsalari bor. Mana shu faali turibdi birinchi o'rinda. Qancha vaqt ekan? Olamiz buni. Vaqt ketdi. Hozir 4 minut qanaqa? Cheater, da. Cheater. 4 minutda yutishning imkoni yo'q. Menga ishonaverasizlar. Unda shunchaki qochamiz. Pullarni olamiz. Tangachalarni olamiz. Men sizlarga hozir parkurni ko'rsataman. Yop, Uf, va nihoyat o'tdim, qiynalib ming azoblar bilan. Yop, bismillah. Yop, bismillah. Yop. Hop. Tamam, pulni olamiz. Mana shuni olish kerak. Mana buzilmayapti. Ana, men zo'rman, menga yetadigan yo'q. Pastda nima bo'lardi? Bu yerdan undan qochamiz-da. Sizlarga live qanaqa live live'ga kim chiqib yotibdi? Uni kim? Men urmasa u. Yo'qol, ey, bari. Bari. Bosay men shuni bos. Ushlab oldi. Da bir amallab qo'rni ustiga chiqib oldim. Men hech qanaqa cheater emasman, prosta kesib tashladimdan chaqa chiqib qoldim. Vaqt yetmay qolishi mumkin. Yetib 15 minutdagi 15 minutgina qiladi. Voy. Go. Nima qilay? Tushib ketdim, kallangga aytdim. Uf. Mayli, kesmay turaman hozircha. Endi vaqtga qarab turish kerak. Voy. To'g'risi nima bo'ldi? Hozir sezdingmi? Bunga qarab, bariga qarab yugurib ketdi bu. Tentak aqldan ozgan bu. Kesmasam baribir bo'lmay ketadi-da. Mayli, endi yugurib ketaveramiz. Yugurish bu biz uchun yugurishda ish qilib. Nima deysiz bilmadim uzr. Kallamga tushadi bu. But. Bu qanaqasi o'tdim? Bolam, parkurda unutib yuborganman. Roblox ko'p o'ynamaganman. Birinchi marta kirishim emas, albatta ikkinchi marta kirishim. Eski akkauntim boshqacha edi. Menga друзья balkim Robloxda men kimdir bilan o'ynaganman. O'sha men друзьям bo'lgan. Yana mening hisoblarda men qiynalib, rosa qiynalib o'tmadim-ku. 3-urinishda o'tib ketdim. Qanaqadir hayajonlanamanmi? To'g'ri, men Robloxdagi odam tushmadi, lekin yuragim tushib ketdi. Qandoq? Yaxshi, bitta urinishda o'tib ketdim. Kesmasam ham bo'lar ekan. Boya aytgandek, vaqt talab qiladi. Nimaga men bir нубасик bo'lib ketdim? Ular bittada уже 3-minutda allaqachon lavadan o'tib bo'lgan bo'lardim, qizig'i. Endi gapimni tushunganlar, Roblox o'ynaganlar tushunadi. Asak menga Minecraft yoqardi-yu. Bo'laveradi bizga. Ляпота qo'ydi. Ляпота, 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 MMRS. Ko'rdinglarmi? Men g'irt parkurchikman-da, sal qotib qoldi, shunga pauza qilishga to'g'ri keldi. Mana kerak. Hop, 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 opa, hop. Chik, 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 chik. Kutamiz. 2 minutes later. Keladimi? Na, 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 yugur, yugur, yugur. Mana shu yoqdan oxirigacha borish kerak. Mana men mana bu yoqqa ye, ekstra bor ekan. Yaxshi, men mana shu yoqqacha keldim. Davom et. Akalar, men mana bu yoqqa keldim. Sizlarga bitta life hack o'rgatmoqchiman. Mana buni bitta bosib yuborasizlar, pastga tushasizlar, lavaga sakrashlar shu bilan. Tadam! Vaqt ham uncha ko'p ketmaydi. Bu speedrunnerlar uchun, ba'zilar speedrun rekord turmoqchi bo'ladi. Bitta qaytadan bog'layman. Bitta kamera bor ekan hatto. Yugurdik, yugurdik. Vosh yomon ko'raman buni. Yugur. Sakramadi, sakramadi bolalar. Sakramadi. Ahamiyat bermaymiz. Hop, bismillah. Hop, bismillah. Yop. Oh my god, qanaqasiga o'tolman, qarang. Xotirjamlik saqlaymiz va bismillah deb yuguramiz, yuguramiz, sakraymiz, chopamiz, yelamiz. Biz shunaqa fleshmiz, короче. Fleshman, flesh. Flash kabi uchamiz, uchamiz, uchamiz. Flashga yetolmasa kerak-ku, tak flashda shogirdchasi. Kekiravermay, uka. Kekirish yaxshi odat emas. Endi mana bu yoqqa bossamizdan yugurib kelib Danodan narvonni bu yoqqa qo'yib o'tdim. Davom etyapman. Unda video boshlandi. Yurmayapti. Ay, yurdi. Hoppa. Hoppa. Ye, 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 ye. Life hack qilmang, life hack qilma. Buyog'ini ko'pchilik biladi, shuning uchun voy, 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 voy. Uzr. Xo'rlanib, azoblanib shuncha turbalardan o'tdim. Endi esa barababam, babababum, bibim. Umiddan dahshat sakradim, videoga ololmadi. Ha deb kechayotganim sababi meni vaqtim cheklangan, 15 minut. Shuning uchun uzr qo'yasizlar. Oppa. Nima bo'ldi? Bola, bola, bola. Video. Yaxshi odam emas ekan. Bolalar, meni iste'dodim bor, hammadan nima bo'lyapti, yodlayaptim. Ha, men bolalar, men hammadan yashirgan iste'dodim bor. Eshitinglar. Ancha muncha yurib qo'ydim. Pullarni eng yomon ko'rgan joyimga keldi. Bilganlar biladi, bilmaganlar hozir biladi. Boshladik. Qo'lg'a yet. Uy, aytyapman, yomon ko'raman, yomon. Yomon, judayam yomon. Yomon, yomon, yomon. Yomon, yomon. Aytyapman, aytyapman, aytyapman-ku. Videoning ko'p qismi shu yoqqa ketib qoladi. Keskim ham kelmayapti-da axir. Hech kim like bosmaydi kesib. Meni ham to'g'ri tushuninglar. Videoni anaqa qilsam, kesmasam, video vaqti oshib ketsa, YouTube buni chiqarmaydi. Negaligini bilmayman. Boshqalar 40-50 minut video chiqaradi, men unaqa chiqara olmayman. Negaligini вообще bilmayman. Menga faqat 15 minutgacha cheklangan. Endi shu 15 minutda ham bo'lmasa, endi bilmadim. Sizlarda video bo'lmasa, endi вообще bilmadim. Iltimos, videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Bu Robloxda ikkinchi qismi ham chiqadi. Bosganlarga katta rahmat. Sog' bo'lasizlar. Ha, demak, men hammani oldida hayajonlanyapman ekan, shuning uchun, chunki hozir bittadan o'tib ketdim. Keyingisi lazer shou. Lazer shou emas ekan. Ye, kalla qo'yma, kalla qo'yma. Hozir. Epic jang, olg'a, yo'yaman oshpaz boy. Qoch, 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 qoch. Bu pomidor o'tsa, lekin dabdalamiz chiqadi. Speedrun, speedrun, speedrun. Qoch, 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 kelyapti. Yana shunaqa meva, skовородка, skовородка. Birgalalalarim bo'lsa ekan. Yo'qol, yo'qol. Buni ovozi. Va bola bilan ovozi. Ovozini chiqarma. Bo'ldi. O'ldirdim. Easy peasy, okey. Easy peasy. Telefon ozgina qotayotgan bo'lsa, uzr, anchadan uchib chiqdim men hozir. Lazerlisiga keldik. Qoch, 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 aldayapti, qoch. Bu yurish qiyin ekan, aylanib, aylanib ketar ekan. Sal qoldi. Voy, voy. Birinchi marta o'lib qoldim. Birinchi marta ya. Birinchi marta ya. Mana shu burchakda turamiz biz. O'ldirsak, o'ldir, o'ldirmasang yo'qol. No, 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 no. Voy. Boru. Boru lekin. Ana, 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 chop, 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 chop. Da ancha muncha o'tib qo'ydim. Tak, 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 chaq. Speedrun, speedrun, speedrun. Давай, давай, давай. Tagga oy yo'q qo'yib. Turaman. Speedrun mushtaq. Ikkinchi dubl speedrun, speedrun, speedrun. Oyog'im zalgida bosib olay dedim. Olib ketamiz, bizga uxladilar. Surdik, surdik, surdik. Qochdik, qochdik, qochdik. Yo'q, qo'yishdi. Kim edi bu? Bir gapir qilingan. Qo'liga, qo'lining joni bor ekan. Qo'lining ham joni bor ekan. Ha, to'g'risini aytsam, ko'rganman, ko'rib o'ynayapman men ham sizlarga o'xshab. Xafa bo'lmaysizlar. Nima bu? Nima bu? Qoch, qoch. Молодец, мужик, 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 мужик. Давай. Hozir qilib. Mana qochamiz. Eshik buzilmayapti. Da menda qotdi ikkinchi dubl. Mana ikkinchi dubl va mashq bo'lgan kallang edi. Bu yaqin ham bo'ldi. Tog' o'rtadan to'g'ri ketsam, nima bo'ladi? Menimcha baryer chiqadi. Bismillah, tushamiz, sakrab, sakrab, sakrab. Tak. Yaqin vaqt qoldi. Barining qabulxonasidan qochdik. Hammaga xayr. Videoga like bosing. Obuna bo'ling. Obuna bo'lganlarga rahmat. Xayr.